Assalomu alaykum. Toshkentda 6-8 may kunlari Fransiya ommaviy axborot vositalarini rivojlantirish agentligining jurnalistlar uchun mintaqaviy forumi o'z ishini boshladi. Ushbu forumda Markaziy Osiyoning 5 davlatidan 40 ga yaqin jurnalistlar, shuningdek va Fransiyadan ham yetakchi ommaviy axborot agentliklari va tahririyatlarining yetakchi mutaxassislari tashrif buyurgan. Très bonne initiative. Men France 24 kanalida reporter va jurnalistman. Bu kanal France Media Monde guruhiga kiradi va biz butun dunyo miqyosida ishlaymiz. Forumga keladigan bo'lsak, u juda ham yaxshi o'tyapti. 3 kundan buyon hamkasblarimiz bilan tajriba almashyapmiz. Bu juda ham yaxshi, chunki butun dunyo ochilmoqda. Biz esa shu ochiq dunyoda hamkasblarimiz bilan muloqotda bo'lishimiz va birgalikda ishlashimiz kerak. O'ylaymanki, forum doirasidagi har bir mavzu o'ziga xos va muhim. Media savodxonlik haqida gaplashdik. Nafaqat jurnalistlarning, balki aholi savodxonligini oshirish haqida ham gap bordi. Bugungi xavfsizlik mavzusi juda ham muhim bo'ldi. Raqamlashayotgan dunyoda bizning sohadagi tahdid va qiyinchiliklar haqida gaplashdik. O'ylaymanki, forumda tilga olingan barcha mavzular muhim bo'ldi. Ayniqsa, bugun kunning birinchi yarmida gaplashilgan ma'lumotlar va jurnalistlar xavfsizligi mavzusi juda dolzarb. Chunki biz joylarda ishlaymiz. Shuning uchun o'zimizni himoya qilishni, telefon, kompyuter, shaxsiy ma'lumotlarimizni himoya qilishni o'rganishimiz kerak. Shuning uchun hamma mavzular muhim va dolzarb bo'ldi deb o'ylayman. Ushbu forumda bir qancha muhim masalalar muhokama qilinyapti, shuningdek guruhlarda tajriba almashilinyapti va davra suhbatlari o'tkazilmoqda. Bo'lib o'tayotgan forum doirasidagi sessiyalarda biz ko'proq ana shu bugungi kun uchun muhim bo'lgan, media sohasi uchun muhim va dolzarb bo'lgan mavzularda suhbatlashyapmiz. U yerda turli mavzularda, shu jumladan jurnalist xavfsizligi, etika masalalari yoki hozirgi kunda hammamizni o'ylantirayotgan o'sha sun'iy intellekt yordamida kontent tayyorlanish va buni natijasida yuzaga kelayotgan o'sha feyklar muammosi, deep feyklar muammosi va bu ularni oldini olish, qanday detekt qilish, qanday qilib fact checking instrumentlaridan foydalanish mumkin, bu haqida gaplashyapmiz. Undan tashqari eng muhim jihati shundaki, hozirgi kunda masalan Markaziy Osiyodagi o'sha 5 ta mamlakat va Fransiyadan kelgan mutaxassislar gaplashayotganimizda bitta narsani umumiy xulosa qilish mumkinki, qaysir ma'noda bizni o'ylantirayotgan muammolar, bizni oldimizda bizga chiqayotgan eng katta muammolar deyarli bir xil. Demak, bu ma'noda biz birgalikda kurash olib borishimiz kerak, ya'ni o'zaro tajriba almashishimiz kerak. O'zbekistonda jurnalistikamiz qo'lga kiritgan tajribani ularga qaysir ma'noda o'rgatishimiz kerak yoki aksincha ulardagi eng ilg'or tajribalarni biz o'zimizga qabul qilishimiz kerak deb o'ylayman va eng muhimi kelayotgan 2025-26 yillarda aynan mana shu formatni davom ettirish taklifi bo'lyapti. Keyingi safar masalan barcha Markaziy Osiyolik jurnalistlar va media ekspertlarni Toshkentdan keyingi forum ma'nosida Markaziy Osiyoni boshqa bir poytaxtida o'tkazish rejalashtirilgan.